Kelib qoling, onajon, fatirlardan beray. Sarimmoydan bo'lgan patir mana. Qizlar, девушки, слоеный. Сливочный слоеный, очень вкусный. Mana sarimmoydan bo'lgan. Olingizlar. Patir sarimmoydan bo'lgan. Oxiri qolgan. Patirni yenam qilgan, enamni dadam qilgan. Ish qilib patir paydo bo'lgan. Девушки, слоеный очень вкусный, попробуйте. Слоеный не желаете? Сливочный слоеный. Сливочный слоеный, пожалуйста. Ha, jigar, qandaysan? Mana patirlarni ko'ryapsizmi? Mana ularni biz yeymiz. Mana aravada to'la patir, mana hamma sarmoyga bo'lgan. Endi bizlar qanday aytsak, ishlarimiz yaxshi, Xudoga shukr. O'zingiz yaxshimi? Ulamanda, jigarim. Если что, mana. Любой ni yoraman нахуй. Qandaysan o'zing, jigarim? Man sheda. Ulaman sana. Bahor bo'l. Qachon bizlar, qachongacha bizlar eshak sikib yuramiz? Qo'llar mazol bo'lib ketdi-ku, inangni omiga sikay. Om sikkim kelyapti meni. Aminjon. Ko'tda yo'q. O'zing qandaysan, tog'a? Tog'ajon. Buni qara. Onasini sikayman. Oh. Sikama agar tarqatsang, гандон. Sen endi просто o'zimni yuragimga yaqin olgan odammisan. O'shaning bir hurmat qilaman desam. Аминчик, ты у меня единственный родной, братуха. Не забывай это, братуха. Yeysizmi, aka? Qo'tog'im.